jajji hakamlarni kutganmidinglar? Biz efirdamiz. Xo'shbati kengash a'zolari issiqlikda charchab kelmadinglarmi? Chidasa bo'ladi. Xo'p, chidasa bo'ladi. Hozir muhokamani zo'r qilib beramiz, xo'p? Xo'p. Bugun biz havas guruhi tomonidan ishlangan ijro etilgan. Bugun biz havas guruhi tomonidan ijro etilgan bir nechta hind qo'shiqlarini muhokama qilishga yig'ilganmiz. Demak, papuri bo'lsa bir nechta qo'shiqlar jamlangan ekanda klipda. Ha, xuddi shunaqa. Hozir men sizlarni tanishtirib o'taman. Yoqubjon musiqiy muharrir. Yoqubjon bastakor. Umida kimlar bo'yicha dizayner. Kamronbek klipmeker. Ozodbek musiqiy muharrir. Zaraxon raqs ustasi. Boshlovchimiz Lazizaxon. Rahmat. Endi esa klipni muhokama qilamiz. Klip qo'yib yuboringlar. Kim o'qityapti? Menimcha operator bo'lsa kerak. Operator o'zlari-ku. I, qarala, qanday desa bo'ladi. Kiyimlari zo'r chiqibdi. Qanday ana opa bitti? Kamerada olyapti hozir. Ham qarala, kiyimlari bir xil bo'pti. Orqa foni chiroyli ekan, menga yoqdi. Nimaga ular faqat bitta joyda olishgan? Menimcha Hindistonda olishmaydi. Qarala, kiyimlari ham bir-biriga mos tushibdi, kolleksiv bilan kelishib qilishibdi. To'g'ri. O'g'il bolalar ustiga ko'k nimadir kiysa, chiroyli chiqardi. Nima qincha ashla etib turib, Hindistonga olmaganlar? O'zi e'tibor bersanglar, boshida operator kutdi, lekin operator kelmagani uchun qizni o'zini operator qilib yuborishdi. Menimcha olishni bilmaydilar-ku bular. O'zi Shahnozova dizayner, kiyimlarni o'zi tanlab, o'zi tikkan. Pripkani zo'r chalar ekan lekin. To'g'ri, menga pripkalar yoqadi, menga yoqadi. Yoqubjon? Skripkani zo'r chalar ekan. Qarala ham videoga olib ham o'zi raqsini o'rgatyapti. Ularga yangi bola qo'shilibdi, hammasi birga yashaydimi yoki bitta bola alohida? Hamma bitta oila. Bitta oila bular. Buni Hindistonga borib, Hindistonda O'zbekistonni san'atini o'tdi, tanitayapti. Eng kattasi mana o'rtadagi opasi. Voy aylantiraveringlar, boshim aylanib ketdi. Ikkinchi papuri. Ha, skripka. Menga skripka chaladigan Robiya opa rossa yoqadi. O'zlari ham Robiya opa men bilan o'qiydilar. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Acha, acha, acha. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Acha, acha, acha. Shu opachani ovoz berish shunaqa chiroyli, menga rosa yoqadi. Rostdan lekin juda ham chiroyli ekan ovoz. Pastda notebook turgani, bularni hamma Hindistonga borgan kliplar. Nimaga ular tosh joyda olishgan? Baba, o'zbek millilarimiz zo'r deb. To'g'ri. Kiyimlari juda ham chiroyli chiqdi. Hindistonda konsert berib kelishdi. Ana konsert. Doston akam Hindistonda o'qiydi. I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Zindagi mera gana. Qarala, bitta qiz oldinda, bitta qiz orqada, bitta bola oldinda, bitta bola orqada olinishdi. Bu kolistik bilan kelishgan holda. Lekin qahramon ekan kerak. Yoqubjon gapirma. Lekin qahramon ekan chiroyli gapirar ekanlar. Dancer. I am a disco dancer. Kadrlarni aylantirib o'ynashini qaranglar, mamna qilib o'ynayapti. Gapirma Yoqubjon, meni ham boshim aylandi. Turxoncha o'ynashyapti shekilli. Skripkani zo'r chalish. O'ynash, mamna qilib o'ynashyapti. Eshoq ham mashg'ul ekan. Eshoqni sal.
Enjim turadigan ishi ku. Nimaga ula hindishka gapiryapti, a uzrlarni kiyimi milliycha. Yo'qdir. Manga zo'r. Ho, 10 plus. Ras o'ynamasiz? Bu kiramanime. Yo'q, joyga birinchi marta. Adalar ekanmi? Sezdinglarmi? Birinchi marta emas. O'zi hincha ashulalar hammaga yoqadi. Baba hinch qo'shiqlari ko'yindan joy oladi. Valla gaptan toxtatmamız kerak. Ey ana bu kim? Adasi. Voy flashka. Adasi. Flashkaga olishmabdi. Ana qaytdi endi. Chitana. Flashkaga olishmabdi. Shuncha qilgan mehnat. Zato repetitsiya qildi. Sahnasi bir rosa shoshilgan ekan lekin. Mana klipimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa men sizning fikringizni birma-bir bilvalchim shart. Xo'sara xon sizga klip yoqdimi? Nega klip yoqdi? Voy. Voy assalom. Da olingan ekan, lekin shu bitta joyda olinmasdan yana ko'pincha joyda olinsa juda ham zo'r chiqardi. Raqslarichi, raqslari yo'q ekan. Lekin shurasi menga yoqdi. O'zlari ham improvizatsiya qilib o'ynashib ketdi. Menga yoqdi. Agar raqs qo'shganda qanaqa bo'lardi? Chiroyli chiqarmidi yo klip? Chiroyli chiqmasdi. Xo'p, demak sizga klip yoqdi, shundaymi? Ha. Sizga Chansatbek, menga milliy kiyimlar yoqdi. Ular anaqa hincha qo'shiqda papuri qilib qo'shib aytishgani yoqdi. Keyin ular Hindistonda ko'p konsert beradi. Doston akam esa Hindistonda o'qiydi. Shuncha narsani bilar ekansiz. O'qiyman. Sen o'quvchimiz tanidi. Bo'ldi, hozir yana urushib ketasizlar. Xo'sh, demak sizga klip yoqdi. Yoqdi. Sizga Chikomronbek. Menga klip yoqdi. Lekin bitta narsa desam, bu yerda klipmeyker olmagan. Buni o'zlari olishgan. Chunki ular o'zlari montaj qilishgan. Keyin bitta narsa desam, nimaga ular faqat O'zbekistonda yoqdi? Masalan, anaqa davomiydimi Hindistonda? O'zbekistonda arzonga tushadi, dedi Hindistonga 40 qimmat tushadi. Shuning uchun ular O'zbekistonda olishgan. Tashmoreda olishgan shekilli. Bizning qishlog'imizda yo'l. Menimcha Hindistonni o'zda olish kerak. Bizda chunki suvli joylar yo'q. Bor. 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 Tashmore. Hoz qatta olishdi. Layzaxon. Bilmagan ekanmanmi? Demak, sizga klip yoqdimi, yoqmadimi? Yoqdi. Yoqdi. Sizga Chumidaxon? Menga klip yoqdi. Klipda bir-birini kiyimi juda ham zo'r chiqibdi. Robiya biz skripkani zo'r chalar ekan, menga juda ham yoqdi. Keyin raqs qo'shmagani, lekin yaxshi bo'pti. Biz o'zi raqsga tushib bilmaymiz o'shaning uchun. O'zi Shahnoza opa dizayner, kiyimlarni o'zi tanlab, o'zi tikgan. Yaxshi, demak, klip yoqdi, shundaymi? Sizgachi? Menga ayniqsa qahramoniga yoqdi. Qahramoniga. O'mbal zo'rsiz. Rahmat, rahmat. Ko'p yashang. Zo'rbal. Hind ashulalarini zo'r etadi ular. Shu jajji hakamlar ko'rsatuvida birinchi marta badiiy kengash a'zolarining fikri bitta joydan chiqdi. Bu birinchi marta. Qoyil. Yana uchmasdan qoyil qoldim. Endi esa 5 ballik sistemada baholaymiz. To'xtat, biring, kengisida urushaman men hali. Bo'ldi endi gapiring. Endi keyingi ko'rsatuvda kim bilan urushasiz? Bilmadim. Bora-bora shu zahringiz oshib ketyapti siz. Urushingiz kelyaptimi hamma bilan? O'zi Yoqubjon buzib turadi yo'di. Yaqinda shu qattalan gapirdi, ma ko'z tegib qoldi. Mayli. O'shancha Yoqubjon o'rniga boshqa odam chiqish kerak. 5 ballik sistemada tezroq baholaylik. Qo'ysalar qolar. Baholang. 5 ball. 5 ball. Yoqubjon siz baholang. 5 ball. Ozodbek siz baholang. Imkoniyat bo'lganda 55 qo'yardim, lekin 5. Oy, o'quvchimizda. Umidaxon, baholang. 5. Kamronbek baholang. 5. Va menga ham 5. Hamma bugun 5 qo'ydi. Kamdan kam bo'ladigan holat. Xavas aka baholaysiz. Xavas, xavas aka. Lekin hintlar shunaqa deydi. Mr. Xavas.
Mr. Havas'dır. Hürmetli Havas Kuruhu, bakalarınızı hem koruvaldiyiz. Yine sizden şuna zor zor klip bekliyiz. Fakat şu ki ismiyiz kıyınakken, şu an çünkü bana bitamadım. Havas'a ki dur ile. Ya kıyın. Bize ise kendi korsatırlar geçe. Hayır! Korsatucudayım yoktu. Bu cacı ekspertlerimiz bize klipimizi bergen bohaları. Xudo xolis keyin safar mana shu etishganimi raqslarga, yana boshqa nima Hindistonda omadinglar deyishdi, yaxshi fikrlar berishdi. Kichkina bo'lishlariga qaramasdan shuning uchun keyingi kliplarimizda shu narsalarga e'tibor berishga harakat qilamiz. Bu jajji ekspertlarimizga kelajakda faqat omad tilab qolamiz. Ko'rsatuvga taklif qilishgani uchun kattakon rahmat deb qolamiz. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Toylarni bilmayman, katta san'atkor desak bo'ladi, sababi bolaligidan, mamindoligidan bilamiz, ko'zimizdan oldi katta bo'lishyapti, juda ham zo'r o'zini sahnada tutishi, umuman kamerani oldi, umuman uyalmasdan gap, haligacha biz uyalib, zo'rga gapiramiz, gapimizdan topolmay, lekin kichkina bo'lishiga qaramasdan professional darajada ko'rsatuvni oborsam, bu juda katta narsa. Shuning uchun kattakon rahmat, taklif uchun alohida kichkintoylarimizga kelajakda omadli tilab qolaman. Menga ham bu ko'rsatuv juda ham yoqdi, juda ham gapga usta ekan bolachalar. Men bunchalik gapira olmayman. Hatto meni Hindistonda o'qishimni ham bilishar ekan, qoyil. Hozir albatta onlayn tarzga ko'chirtirdim. Ha, ha. Rahmat hammasi uchun. Yana taklif qilib qolasizlar degan umiddamiz. Voy, voy, qo'yib barakalaring. Bitta klipga shuncha fikr bo'lib ketdi. Biz orqada hayajonlanib turdik. Qaysilar 5 nechalar kimmiz? Va alaykum assalom 5. Voy! Namaste. Namaste. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi. Va alaykum assalom jonim. Yaxshimisiz? Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Charchamasdan. Rasa hayajonlanib turdik orqada. Qanaqa baholashar ekan bizni ekspertlar bizni klipda deb. Birinchi marta sizlarning klipingizga 5 baho qo'yishdi. Badikingiz a'zolari bitta fikrdan chiqib 5 qo'yishdi. Rahmat, Havas aka deganingizga ham rahmat. Hindistonda shunaqa deyshadi o'zi. Mr. Havas, Mr. Havas. Bu baholar bizda kamdan-kam uchraydi. Rahmat, rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi bizga qo'shiqlaringizni aytib bering. Albatta ijro etib beramiz. Raqsga tushasizlarmi? Ha. Raqs kechsangiz aytib beramiz. Disko bo'lib kepsizlar o'zi ham, hammangiz chiroyli bo'lib. Qani ketdik o'zi, hammaga yaxshi kayfiyat.
divana. To chumo, to nacho, a mere sate nacho go. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Ye log kehte hain mat bighata tha jab bol pata nahi tha. ये पाँव मेरे थो तब भी तिरकते थे जब चलना आता नहीं था नगमों की मस्ती है मेरी जवानी में है डांस मेरे लहू की रवानी में यहाँ मेरी हार यहाँ मेरी जीत यही मेरे गीत तो चुमो तो नचो हम मेरे साथ नचो गो I am a disco dancer I am a disco dancer Robiya pam qani Robiya biz hozir imtihon topshiryapti. Shuncha kelmadi. Lekin sizlarga yana bir bor katta rahmat. Shunaqa kichkina mehnatimizni yuqori baholaganingiz uchun, ham taklif qilganingiz uchun ko'rsatuv ijodkorlari ham alohida rahmat deb qolamiz. Keyin yana bitta masala, sizlar juda ham zo'r raqsga tushasizlar bilaman-da. Keyingi safar klip olishdan avval sizlarga murojaat qilamiz. Raqsni o'rgatasizlar? Ha. Raqs ko'p gapirdinglar, o'shancha o'zingiz o'rgatasizlar keyingi safar. Bizga qo'shiqlaringiz rosa yoqdi. Hozir ham mazza qilib o'ynadik. Yana sizlardan shunaqa zo'r-zo'r qo'shiqlar kutib qolamiz. Yana kelsanglar, yana mazza qilib o'ynaymiz qo'shiqlarga. Albatta. Biz esa keyingi ko'rsatuvlargacha. Xo'sh.